Yılda başında bahadırlığa bilen online şekilde çatımı kıyamız. Online bugünden iki gün, tamam. Başka çatımı bu mesik gerek. Mahallede odamlar da aynen biz. Ötüğün klasa da ona çakırılmıyor mu? Ha, ülen yani üyüştür diyen ülen. Hani bir tanesi deputat ben diyen bu mahalle reisi. Ülen hemen üyüştür diyen. Harasın bizden üyüştür oramız bir 50 tane 100 adam toplu aldım onu hemen dedi. Hakimli onda maktanı vada verip ben panon kılamam, son kılamam, fermiyeliler geç, bir skitye kılamadım. Bana halis borup punkt kuruyla da kana halatını poskonu kurası da. Kana skitye kılıyor. 2009 yıl bana yani şu Bahadırlığa pakta tokmaşı klasörüge utken bu sek hazır olduk, utsenler edik halas. Hazır, onu 40 merkezi falan yerlerden, 40 seneden hazır olmaya yaptı. En birinci oyunda Yazavan tümenini Respublika'ya tanıttı. Pakta sahasıydı. Talerkası, teknikasını, oğutunu, kerek olsa işçi küçüğünü, pulunu, hemen onu Bahadırlığa 100% tutabiliyor. Bugün ben pakta satışta başladım. 5 tonla 800 kilo pakta sattım. 288 kilonu uçurur. İşte hakim rızat edilirken şu poskonu başlığa gidiyor balardı. Ben kütüneyim ben toğullap koyup skitke kıma rızat edilirken şu poskonu rahbara gidiyor. Tuman hakimiyeti yer hacileti bir gen bugün de zoğuttu. Kurgen boler miydi? Yazıvan tuman, yazıvan tuman ya kurgen boler. İşte kampanyanın birbirine adavati yok. Hatta sanatı bizi Toşkin'e çakırıp uçuttu iki tamamını yerleştiriyor yani. Bahadırlığa'nın pahta dokunmatçılık klasörüne poskonu dönüşü Hatta şöyle, tekstilde ortasında yeni münasalarla halkı için çakırdı. Fermiyada macbule utkızışken. Eğer utmasın yerini alıp koyaman, sana batta mukulaman, mukulaman, tuman hakimi ulağa korktu. Böyle rahmet bana başlığımızda 20 hatta fermiyer Türkiye'de masanın damı yapıyordu. Ben şahsen uzun 20 yıldan beri çekilip çıkarım yok. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ayni paytda biz ijtimoiy tarmoqlarda birozgina muhokamalarga sabab bo'layotgan Yozyovon tumanidagi Bahodirlog'on tekstil MCJ'ga qarashli Xonobod paxta qabul qilish maskanidamiz. Sababi bu yerda bizga ma'lum bo'lishicha 3 yildan buyon klasterlik faoliyatini olib borib kelayotgan Bahodirlog'on tekstil MCJ endiga kelib, bugunga kelib bo'shatib qo'yish talab qilinyapti. Sababi o'sha Vazirlar Mahkamasi tomonidan Posco International kompaniyasiga berildi deb aytishyapti. Lekin bu yerda bir qandaydir bir tushunarsiz holat borki, bu katta bir korxonalar o'rtasidagi hujjat bilan, diplomatik yo'l bilan hal bo'ladigan masalalar nima sababdan endi tuman miqyosida qanaqadir bir hokim yoki bir mahallani çollari bilan muhokama qilinyapti, biz bunga tushunmadik. Zavod quraman, Yazavonda o'g'layman degan. Endi odamini olib kelib, bato odamni haydab chiqib yuborsa, yo'qolib ketsa ekan ham, karsam ham. Nima kerak emas bizga ekan ham. Ha bu Ponkin xonavotdan olib qilgan buni jigaringizlar. Aynan shu narsalarni bir oydinlik kiritish maqsadida, o'rganish maqsadida bu yerga tashrif buyurdik. Hozirgi paytda mana shu Bahodirlog'on tekstil MCJ da faoliyat yuritib kelayotgan Akmaljon aka bilan mana hozir ozgina suhbat qilamiz. O'zlarini faoliyatlari to'g'risida qisqacha bir gapirib o'tishadi. Albatta hozir nohaqlik bo'lyapti. Sababi bizni o'zimiz shartnomamiz bor, shartnoma qilganmiz. Mana viloyatdan mulkchilikni boshlig'i kelyapti-da. Bu 30-avgustdagi qaroriga binoan bo'ldi. Bu karslar yo'tdi poskaga, chiqinglar battan. Hech boshqa hech qanaqa nima yo'q, sudni bir qarori yo'q, boshqasi yo'q. Chiqinglar battan. Bo'ldi, bo'shatib qo'yinglar battan endi. Posko paxta oladi. Sizlar batta hech qanaqa nima bas sizlar fermerlar ham 100% shartnoma qilib bunga o'tdi deb fermerlarni majburlab o'tkazishgan. Agar o'tmasang yeringni olib qo'yaman. Sani batta qilaman, buqilaman tuman hokimi ularni qo'rqitib hammasini bizda shartnomani bekor qildirib, ularga o'tkazib, Poskoga fermerlar o'tkazgandan keyin ular majbur bo'lib hammasini olib kelib berishdi. Hozir u mana hozir ko'rib turibmiz. Paxta qabul qilinyapti. Qilinyapti. Kim tomonidan qabul qilinyapti? Posko qabul qilyapti hozir. Posko International kompaniyasi. Kompaniyasi fermerlardan qabul qilib olyapti. Endi u paxtani yetishtirishga boshqa-boshqa xarajatlarga kim tomonidan masalan shartnoma tuzib xarajatlariga kim to'laydi? Paxtani chigitidan boshlab hozirgi terimiga kelgan terimigacha bo'lgan vaqtga Bahodirlog'on 100% hamma xarajatlar qoplab bergan. Salarkasi, texnikasini, o'g'itini,
Kerak bo'lsa ishchi kuchini pulini, hamma yo'g'ini Bahodirlarga 100% to'lab bergan. Biz fermerlarga to'g'ri tushuninglar, 135 milliard pul berdik fermerlarga. Fermer bilan shartnomamizni hech kim buzgan yo'q. Xarajat qilib paxtani shu nimagacha yetkazgan. Endi u tayyor paxta uje tayyor holatga keldi. Tayyor holatga kelganda endi kelib olib, fermerlar o'zlariga burib olib, tayyor paxtani ular olib olishyapti. Hech qanaqa ular oldin chigit ekishda ham yo'qdi, boshqasidan ham yo'qdi. Endi kelib olib olishyapti. Yabr oyida shartnoma tuzganmiz. 16 gektar yerga paxta beraman deb Bahodirlog'on bilan. Shu kungacha hamma yo'qdi, berib keldi. Dorini ham, salargani ham dorini o'zi olib borib berdi. Paxta pishdi mana. Xudoga shukr, yaxshi bo'ldi. Nima so'rab borsak, qilib berdi. Endi kimlardir nima deyotgan, buni tushunmaymiz. Biz dehqonmiz, yerdi ichidan chiqmaymiz. So'ragan narsamizni berdi. Ha mana kechayinda kelib, otryad bo'ldi dedi. 3 milliondan pulni berdi. Terimga tush, mana endi to'yim borligi uchun 1-2 kundan keyin terimga tushaman. Shu nevaram uylayotdi. Ağda nima bo'lgan, nima gaplar bo'lgan, uni biz bilmaymiz. Biz paxtani pishirib qo'ydik. Ammo Bahodirlarga borsak, nima so'rasak bergan. Buni tushunmadik. Hozirga kelib piskaga sotasan, ushdan deb monga pechat ur deydi. Biz ham turibmiz endi nima qilishimiz bilmayapmiz-da dedik. Hamma yerimizni haydab berdi. Ana bu yerda aytdi, texnika xarajatlarini bepul qilib beramiz dedi. Haydovchi ham bepul qilib beraman deb boshida va'da qilib ishlab kelyapmiz. Endi paxta o'tib ketsak, ularda hammasi bo'ynimizga pulga aytadi-da, o'zida tursa bepul qilib beradi. Endi hamma ham ziyoniga achiqda, ziyonidan achiq ko'ra. Endi 2 kundan keyin terimga tushamiz. Axir nima bo'ladi bu? Qaytga sot desa, endi ravonda hokimlar mashaqa deyapti. Biz nima qilishimizga hayronmiz. Misol uchun Mo'minjon Yo'ldoshovni yo maqtash, yo yomonlash, yo poskoni. Xolis fikr bildirdingiz. Ha, poskoni bir yomonlash, bas bu ham misol uchun mana bu posko ham mesela halk işletiyapti, mesela aksariyat halk işletiyapti. Lekin o'zimiz rayondan işletamiz degan. Lekin o'zimiz rayondan tashqari odam ko'p. Batta. Mesela qora ishchilar, bond bosayotganlar haqiqiy o'zimiz bu xonavot, mana qorsoqol, shu qishloqlardan. Lekin mana asosiy nimalarda o'tirganlar boshqa rayondan, mesela Qo'shtepa tumani anu Farg'ona tashi tomonlardan kelib o'tirishi boshqarishyapti bu. Bu qaysi klasterda aytyapsiz hozir? Men hozir Poskoni aytyapman. Ha, Poskoni, ha, shu endi o'zimiz faqat yozaman. Mana televizorlarda intervyu bergan. U misol muhtaram odam nima? Kim chuvmi, qarisdi. Mana shu faqat Yozavon rayoni uchun men ish o'rin qilaman. Yozavon rayonini xalqini ishlataman. Ulardan olsa boshqa nimani ishlataman degan nimalarni bilan televizorlarda intervyular berilma qilgan, lekin hozir aksariyat misol mana shu yerda mana bitta sherik mana qahrallarni o'rnida ham 2 kishitasi boshqa rayondan Qo'shtepa tumanidan ishlayapti. Ishlab boshqa qilyapti. Endi to'g'ri men misol uchun musulmonchilik islomga ham to'g'ri kelmaydi. Islom bu tomonda ham nima qilish kerak o'zimiz bilmaymiz. Mana mayli ishlayapti mani misol uchun rahmat mani bolalarim mana shu boshqa paskoda ishlayapti. Buni ham tan olaveramiz. Buni ham nima qilamiz u? Endi mana Mo'minjon Yo'ldoshovni xalq ana shu yerda biz ko'rib turdik, mana shu yerda oqsoqollar zavod qurmading. Zavod bo'lmadi degan nima ayblovlar qo'yildi bu odamga? Men patka zavod quraman, fabrika quraman, yoz zavod quraman, nima qilaman deb mana shu 3 ta turg'iz bozorat bo'lsa va'da ber. Qani zavod? Qani zavod? Nima qilding degan savol. Ha, nima qilding savollar bo'ldi, lekin biz o'sha yana haliq aytib o'tgan gapim, o'sha yuqorida aytib o'tgan gapimki, o'sha pandemiyada aholiga o'sha dori-darmon, oziq-ovqat nimalar bilan ta'minlangan, lekin qo'li ochiq insonligini bilamiz bu insonni biz. Endi zavodda ham 4 marta, 5 marta hokimiyatga xat qilib chiqqanlar bu kishi. Chiqib nima qilyapti? Hokimiyat buni inobatga olmagan, joy ajratib bermagan Yo'ldoshovga. Zavod qurmoq uchun. Shu sababli u o'zini o'shaqa nima qilib qurvordi. Agar yer ajratib bergan bo'lganda, tuman hokimiyati yer ajratib bergan bo'lganda zavodni qurgan bo'larmidi? Ha, Yozavon tumani, Yozavon tumaniga qurgan bo'lardi. Yozavonlik ishlik bo'layotgan bo'lardi. Endi u endi hozir posko quryapti, haqiqatda quryapti. Endi hali qurib bitkusin, odam ishlasin. Ko'ringlar, endi misol islomiy nima tomonidan olsak. Shunchalik nima bilan u Mo'minjon Yo'ldoshovni qorab olishdi, men noto'g'ri, noto'g'ri deb nima qilaman? Qoralab, albatta xalqqa yomon ko'rsatib, xalqni nimasini qilib yuborishlikni men nima qilaman? Odam misol uchun bir nima qilmoqchi uchun birovni yomonlab
kirishnima bastimiz islomiy tomonda olganimizda birovni qoralab turib bir o'rin ish qilish u nimaga to'g'ri kelmaydi. Hozir o'sha oqsoqollarning gapidan kelib chiqadigan bo'lsak, xalq uchun nima qilib qo'ydingiz degan savol. Savol beryapti. Zovut qani deb. Yozorayman, nima ish qildingiz? Mana bata kim bor fermerlardan? Bu uchun men u oqsoqollar jiccha ali nima desam bo'lar. Shashqaloqlik qildi. Shashqaloqlik qildi. Bu misol rejalari bor edi misol. Men o'zim suhbat qilganman shu Mo'jon yo'ldosh bilan shu eshik tagida turib bizga gapirgan suhbat o'sha o'zi qayerdan qanaqa kelib chiqqanini qanaqangi xudo berib shu darajaga yetganini o'sha nimalarni gapirib shu yerda bizga qo'yliq ochiqligi bilamanda bu o'shanchalik misol prezidentlar nazariga tushgan odam ma'nimiz oddiy xalq deb aytdi kelib bemalol so'rashib gaplashib endi bu oqsoqollar musulmonchilik asta sekin degan joyi bor xudo amr qilgan kuni shu ish zovut bulish bo'ladi u xudodan beamr hech nima bo'lmaydi xudo amr qiladi bo'ladi u shashqal bu banda ming nima qilganimiz bilan o'zimiz hamda bir nimada u bo'lmaydi ollohni amri bilan har bir ish ollohni amri bilan deb iymonga u ular shashqaloqlik qildi man shu fikrim bular mo'minjon yo'ldoshni o'ziga yarasha rejalari misol uchun mani yo'lim bunday qilsam uni rajazavon uchun mana bu ishlarni qilaman degan o'zini nimalar fikr nimalari ham borda. Hurmatli do'stlar, nima uchun biz mana shu mahallani, shu Xonobod ahlini fikrlariga qiziqyapmiz? Sababi mana o'zlaring ko'rgan bo'lsalaring, ijtimoiy tarmoqda bevosita shu oqsoqollar tomonidan qandaydir bir o'ziga taalluqli bo'lmagan masala bo'yicha fikr bildirilgan, ya'ni bu klasterda sankets bu ishlasin degan. Aslida bu vakolat ularda yo'q. Ular talab qilinayotgan masalalar, ular qo'yayotgan talablar aslida u hukumat tomonidan yoki viloyat rahbariyati tomonidan qilinishi kerak bo'lgan talablar bilmadik endi bular biz bu narsalar uyushtirilgan yo bir boshqa holatda bizda aniq faktimiz yo'q lekin shu sababdan bir shu hududni shu Xonobodni boshqa bir xalq fuqarolaridan mana o'zlarini fikrlarini oldik o'zlarini ko'rib xulosa qilasizlar mahallada odamlarda aynan biz yoki klassda uni chaqirilmagan ular ular shunaqa klassdan almashganini eshitib kelishgan bo'lgan bu yerda anaqa jarayon bo'lgan ya'ni ularni maqsadi ana shu Xonobod paxta punktida ya'ni paxta qabul qilish maskanida Xonobodlar ishlasin degan mavzuga chiqishgan lekin uni oldingi mana shu ular shu yerda o'sib yashaydigan tub aholi bo'ladimi ular bu yerda jarayon bo'lganini juda yaxshi bilib turishgan endi o'sha yerda o'zlarini e'tirozlarini bildirishgan ko'chada bir gektar kiritib olsa 50 ming so'mda bir gektari bepul deb turib 140 ming so'mdan hisoblayapti ekan biz ishlatmaganmiz uni lekin e'tiroz bo'lyapti fermerlardan fermerlar o'zaro gaplashadiku e'tiroz bo'lyapti 140 ming 150 ming 135 mingdan hisoblayapti skitkalar yo'q qilib beraman degan kultivatsiyaga u qanaqa rasvod qiladi u traktorda ishlaydi traktor o'zinikida o'zi tengi olib kelganda u fermer texnikasi bo'lmasa texnikani olib kelib xudoga shukur bizda texnikalar bor yo'q odamlar ham borda texnikalar ko'pida bo'lmasa kimdadir bor kimdadir yo'q shunaqa holat bo'lganda punktlarga hokimiyatga kelib hokimiyatda hokimni yonida maqtanib va'da berib man palon qilaman man pison qilaman fermerlarga beskitka qilaman deb mana xolis borib punktni ko'ringlarda qanaqa holatda posqani ko'rasizlar qanaqa skitka qilyapti 250 hozir paxta topshiryapti 350-300 tonnaga shu paytgacha skitka qilyapti u fermer degani paxtani yetishtirib bittasiga oborib skitkaga obormaydi bitta rahbariyat bilan to'ldirdi majburiyatimizni bo'ynimizga qo'yib to'ldir deydi a u skitkani qilib tursa bir tonna paxta qancha bo'lyapti 10 250 so'm eng kami 10 250 so'm bo'lyapti birovga borib paxta olamansiz $1000 bo'lyapti u skitkani qilib tursa biz bandan oborib to'ldirib yana o'sha olib borgan pulga sotib olgan pulingizga ham paxtangizga skitka qiladi yana u turib va'dani rosa bergan biz ko'rmayapmiz unaqa o'sha yana qanaqa va'dalar posqoni beskitka qilaman texnikalar bepul 1000 so'mdan qo'shib beraman deb 1000 so'mdan qo'shmayapti hozir 10 ming 250 so'mda 11 mingmi 630 so'mmi
qo'shib qo'yibdi. Men shuni qo'shib beraman degan. Mana raqobat bo'lib bahodirlarga 1,5 ming qo'shib beraman dedi. 2 ming qo'shib beraman dedi. Bardan qo'shib bardan sikitgani qilyapti. Ha, bardan qo'shiyapti, bardan sikitgani qilyapti. Bardan qo'shiyapti, bardan sikitgani qilyapti. Fermerni oxirgi nima fermerni boshlasin deyapti. Bugun men paxta sotishni boshladim. 5 tonna 800 kilo paxta sotdim. 288 kiloni uchirdim. Tashcha hokim, kecha hokim rosa tayinlagan, shu poskona boshlig'iga bo'lardi. Men kutmayman, to'g'rilab qo'yib, sikitga qilma. Rosa tayinlandi shu poskona rahbariga. Mana bo'pti, hokimni oldi, hammada to'g'rilayman, hozir to'g'rilayman. Mana bugun men hozir abitta paxta yeyapman. 5 tonna 800 kilo paxtadan 200-300 kilo paxta, o'sha 6% paxtani yeyapti. U bizga rahbar tayinlagan yo'q. Ha, shu raqobat bo'lsa-chi? Senga sotmayman deyman, bu Bahodirga sotaman deyman. Shartnomada yozilganmi shu? Endi o'zlari nam deyapti, pochta. Yo'q, yozilmagan. Shartnomada yozilmagan. 24-inchida sotilmagan. Depolasa qilgan paxta qurib yotibdi. Paxtani xolis kirib qo'yilardi. Paxta qurib yotibdi. Oborasi qo'lini tiqadi, namga deb, panon deb, son deb. Bu o'sha 1000 so'm qo'shib beryapti. 1000 so'm ham 630 so'm qo'shib beryapti. Ha, baqdan 2000 so'm pulda totib chiqib ketyapti. Qo'shib beryapti, yana xuddi shunaqa totib chiqib ketyapti. U nam bo'lmasligi uchun, masalan deylik, terimdan oldin qanaqadir bir agronomni boshqasini kelib bir anaqa berish kerakmi? Yo'nalish berish kerakmi? Yo'nalishni olganmiz yo'nalishlar. Tersa bo'laveradi, o'zi tayyor. Qurib yotib paxta. Qurib, ana ko'k bar ko'ryapsizmi? Depolasa bo'lgani boshgacha ochilib yotdi, quyosh ko'ryapti necha kundan maqa bu. Bunda qolmadi, yana quritish qolmadi. Nima qilib quritib yerga tashlab pepalashni foydasi yo'q endi. Qurib bo'ldi, xudo xolasa. Faqat insof sari barakada. Shu masalan, shu davr mobaynida, masalan deylik, 3 yil faoliyat yuritgan mobaynida qanchalik ishlar amalga oshirildi shu Yozyovonda shu klaster faoliyati bo'yicha? Eng birinchi o'rinda Yozyovon tumanini respublikaga tanitdi paxta sohasida. Eng bir respublika til og'izga oldi shu axborotlarda, shu nima axborotlarda Yozyovon tumani paxta bilan mundaqa deb shu tomonlariga nima qildi? Mani faxrlangan tomonim bu odamdan. Endi o'sha xalq uchun haligi o'sha nimalarni bilamiz. Endi shu mani nima? Shu eng nima quvonarlisi shu. Mana nimalar. Qiziqtiradigan yana bitta savolda bu mana masalan qishloqda odamni har bittasidan so'rasangiz biladi, chunki u dehqonchilik faoliyati bilan shug'ullanadi, xabari bor, mutaxassis bo'lmasa ham har qalay yerda meliorativ holati degan narsa bor. Hosildorlik. Sendan berish. Shu narsalar o'zgarish bo'ldimi? Bo'ldi, o'zgarish bo'ldi. Misol yerlarimiz ilgari, misol uchun o'sha nima mahalda bu klasterga o'tmasdan oldin paxtalar o't bosib ketardi. Paxta o'zalar o'ta hosildorlik kam edi. Nimaki o'g'it solish, o'sha yerlarga o'g'it solish nima edi. Lekin bu kishi kirib keldi, shu o'g'itlar vaqtida joy-joyida berdi. Yerlarimiz misol uchun bitta Nizom degan fermer xo'jaligimiz bor. Bitta yerida o'tgan yil 50 sentner hosil olganini bilamiz. Vaqtda 50 sentner paxta bilan topshirganini bilaman. Men o'zim o'sha yerda nima qilib bilaman. O'sha hosildorlik ortdi yerlarimiz. Hosildorlik ortib, hosil yaxshi, paxtalar yaxshi. O'sha 3 yil mobaynida rayonimiz ketma-ket to'lib kelyapti. Paxta planini bajarib kelyapti. Hurmatli do'stlar, mana biz Yozyovon tumani Ishtirxon hududidagi paxta dalalaridamiz. Mana hozir fermer akalarimiz bilan ozgina bir suhbat quramiz. O'sha aynan shu klaster masalasidagi mavzular yuzasidan ularning fikrlarini eshitamiz. Biz mana 2021 yildan beri Bahodir Lavg'on klaster bilan ishlab turibmiz. Mana hamma yoqlar yetkazib beryapti. Endi biyilga kelib mana mana shunaqa muammo bo'lib. Qancha yeringiz bor? 105 gita. Qanchasida paxta shuni? Biyil 58 gitar paxta. Paxta yetishtirish turish uchun masalan klaster bilan shartnoma tuzganmiz. Yilni boshida tuzganmiz. Yilni boshida. O'g'it urug'chilik urug'idan tortib agrotexnik tadbirlari bor, texnikasi bor, o'g'iti bor, boshqa kimyovi nimalari bor. Shular qanaqa ta'minot kimdan bo'lgan? Qaysi klaster? Endi shu bahordan beri Bahodir Lavg'ondan hamma urug'i, dori, darmon hamma yoqda shular yetkazib berdi. Paxtani pishirding mana. Paxta yetishtirilib, mana tayyor bo'lib yetilgungacha o'sha klasterdan olingan hamma ta'minot. Hamma yoqda olganmiz shulardan. U Posco Internationaldan ham bir taklif bo'lganmi, shartnoma tuzib bizdan ta'minot olasan degan fikrlar bo'lganmi? Bo'lgan. Ular ham, ular bilan ham
shartnoma qilinglardi, shartnoma qildik ular bilan. Bular narsalarni shulardan olganimizga oxirgacha shulardan narsalarni olib, paxtani pishirib yetkizdik. Shartnomani qilinglardi kim aytgan endi? Endi o'sha hamma yozamo rahbariyatda. Hokimiyatmi endi? Hozir masalan biz nimadan oldin, kadrdan oldin aytdilaringki, bizda tanlash huquqi yo'q, klaster bitta, majbur bittasiga shartnoma qilishga majburmiz degan fikrda aytyapsizlar. Endi hozir fikr bildirasiz, shu o'zi aslida qanaqa bo'lish kerak siz fikringiz bo'yicha? Endi mening fikrim bo'yicha agar ikkita bo'lsa yaxshi ekanda, bilturgidan ko'ra bu yil ta'minot ham hamma yo'q zo'r bo'ldi. Ikkita klaster bo'lsa yaxshi ekan. Raqobat bo'lar ekan. Yaxshi ekan, ikkita klaster bo'lsa. 21-yilda tashkil topganmiz. Yangi fermerimiz. Bil 2-yil mana paxta yetishtirishimiz. O'tgan yil Bahodir Lag'on bilan ishlaganmiz. Bu yil Bahodir Lag'on bilan ishladik. Hamma mahsulotni, mablag' bormi, hamma xullas qanaqa dehqonchilikka ketadigan nima bo'lsa, fermerlarga kerakli narsa bo'lsa olib, ishlatib, paxtani yetishtirdik. O'tgan yili paxtani topshirganingizdan keyin paxtani to'lovlari boshqa muammolar bo'lgan? Muammo bo'lmagan. Paxtani topshirdik, pulini aks bergan qildik, borib pullarni bankdan tushirib oldik. Hech qanaqa muammo bo'lmadi. Endi ungacha aytyapmiz-ku, biz bular klaster bo'lganiga bu yil 3-mi 4-chi yil bo'lsa, ungacha qanaqa ishlangan biz undan xabarimiz yo'q. Faqatgina biz ishlagan 2 yilda hamma yaxshi bo'ldi. Ta'minot ham o'tgan ham bu postga kirmasdan ham ta'minot yaxshi bo'ldi. Ta'minot yaxshi bo'ldi. Endi hozir bu yerda 2-bitta muammoki, zavod qurmagansan degan muammo bo'lyapti. Zavod qurmagansan. Hozir mana Bahodir Lag'onda shu direktori Mo'minaga "Men yer bermagansan" deyapti. Hokim "Men yer berganman, ajratganman, sen qilmagansan, shundan muammo bo'lyapti." Hech qachon ikkita hokimiyat bilan klaster o'rtasida fermerlarni fermerlar qolmasligi kerak-da u nimaga? Ular mojarosiga. Mana raqobat bo'lavdi, qarang-da, raqobatni oddiy bir raqobat qarangki, Bahodir Lag'on ekishni tekin qilyapti. Qancha narsalarni xullas qilib, tekin qilib, men bepul ishlab beraman deyapti. Fermerga imtiyoz beryapti. İmtiyoz beryapti. Ha, u Bahodir Lag'onga ham yaxshi bo'ldiki, postga kelgani. Fermerga yaxshi bo'ldi hozir. Qarang, bu qolib, bu o'zi qolavdi, bu o'zi turadi, bu qilmayapti shuni. Endi bu kelavdi. Bu ham qiladi, bu ham raqobat bo'lyapti. Bizga borib bitta maqsadimiz, bizga fermerlar nimaga? Ikkita klaster ishlasin. Ha, bitta tumanda ikkita klaster. İşte ishlasin. Hozir yerda haqiqatan ajratib bersin bunga. Bu ham zavod qursin, bitta tumanga bitta zavod nima? Oylik olayotgan panonchi 1.5 million beryapti ekan. Sen 1 million beryapsan deb raqobat bo'lsin, hattoki oddiy qora ishchini o'rtasida ham raqobat bo'lsin. Hamma yo'q. Kerakli darajada bo'ldi. Rahmat Bahodir Lag'onga, rahmat. Ham yo'lda qilib edi. Lekin klaster biz o'sha hokimiyatga ham chiqish qilganmiz. Ikkita bo'lsin klaster, ikkita bo'lsa fermerlar yaxshi ekan. Qarang, oddiy bitta kirgani uchun bir oyda ichida qanchancha o'zgarib ketdi. Mana biz uchun fermerimiz ota-onani, otalar, nima dadalarimiz nima jo'natdi. Antaliyaga borib dam olib kelishdi. Bu yo'q edi bu. Nechta fermer bor? Endi fermer degani faqat dalani ichida paxta yetishtirish degani emas. Zo'r bo'lyapti, klasterda muammo yo'q. Faqat tumanda ikkita ishlasin. İkkita klaster bo'lsa raqobat bo'lyapti. Yaxshi bo'lyapti. Hamma tomonlama yaxshi bo'lyapti. Skitka qilmayman degan. Mana Bahodir Lag'on skitkasiz olaman bolalar deb shetda o'zi va'da berdi. 2-3 marta mana shu rahbarim bilan ko'rishib 2-3 marta va'da berdi. Nima muammolaring bor? Shartnomada ko'rsatilganda shu 60% gacha pullarni oldindan to'lab berish kerak, to'lab berdi. To'g'rimi? Hamma filmni oldindan to'lab berdi. Nimani puli u? Paxtani mana misol uchun mana shu paxta hozir 10250 so'm bo'lsa, men 1 milliardlik paxta sotadigan bo'lsam 350 millionlik xarajat qilgan bo'lsam, men shu nimada 150 million 200 million pulim qolyaptimi 60% yetishga 150 million 200 million oldindan pul berdi. Mana skvajinlar chiqardik, pul olib, yo to'g'ri gapdi. O'sha oldindan tuzilgan shartnomaga asosan men muncha paxta yetishtirib beraman deb shartnoma tuzgan. Shartnoma tuzganmiz. O'sha shartnomaning qiymatidagi summani 60% 60%ini aytyapmiz-ku, dori-darmondan tashqari yana pullarni qilib berdi. Hamma yo'lda qilib berdi. Hamma tomonlama texnikalar olding mana. Hamma yo'lda qilyapmiz. Texnikalaringiz bor. Texnika olding mana, hamma texnikamiz bor. 2 yil fermer degan bo'lsak, hamma yo'g'imiz bor. Yangi texnikalar oldik. Paxtani daromadida mana texnikalar oldik. Nasoslarni qo'ydik. Mani hududim eng og'ir hududim, mana hozir 2-3 ta nasos qo'yib oldim. Suv yo'q, problema edi.
Hozir suvdan problema yo'q. Texnikalar joyida. Ishchilar masalasi qanaqa? Masalan, nechta odam ishlatasizlar? Ishchilar qayerdan olib ishlatasizlar? O'sha o'zimizning qishlog'idan. Mani o'zimda 35 ta ishchi bor o'zi. O'zimda. O'zimda. A'zolarim bor. O'sha mahallaga, o'sha hududga qanaqadir yordamlar, homiylik. Yordamlar, homiylik qilinyapti. Bo'lyaptimi shunaqa? Bo'lyapti, ali qiynalgan oilalarga qilinyapti. Shu mana bir yil o'zimman. 1.5 2 tonna kartoshka olib tarqatdim o'zim. Yo'q, qiynalgan oilalarga. Klaster masalasida shu bizga Bahodirlog'on. Mana shu ta'minot bo'yicha hech qanaqa bir nima bo'lgan yo'q. Hamma yo'q. Vaqtida kelib muammo yo'q-da. Shartnoma bo'yicha majburiy. Shartnoma bo'yicha hamma yo'q ketyapti, hech qanaqa bir uzrish bo'lmagan. Muammo yo'q. O'sha Hasanboy hoji nima degan? Ikkita qiling, biz u bilan ham gaplashaylik, bu bilan ham gaplashaylik. Qani qaysi biri bo'lsa, qimmat bo'lsa, men qimmat sotsam, mani ishchilarim qancha a'zoyim bo'lsa, o'shalarga pul beraman. O'zim manfaatdor bo'laman. Birinchi navbatda tuman sotgan paxtamga 15% MDS soliq to'layman. Agar o'sha 7000 bo'lsa ham, o'shandan 15% to'layman. 15000 bo'lsa ham o'shandan 15% to'layman-da. Qanchalik bizga yaxshi klaster 2 ta bo'lgani, bu chiqib ketsin degan bahodirlog'on kelib, u ham faoliyatini yurg'izsin. Biz shu tarafda o'rabiz. Mana shu yerda biz yozma kurgi deydi, shuni oldida 10 gektar yerda zavod kompleks quryapmiz, aka. Bu nima degani bu? Bu klasterlik faoliyatini nimalar qilishi mumkin bo'lgan narsani siz ko'rmoqchimisiz? Mana yozyonda, yozma tumanida shu kungacha birorta chet el korxonasi yo'q. Yirik korxona yo'q. Biz birinchi bo'lib shuni qilmoqchimiz. Investorlar kelyapti, shunchaki kompleks qilaman deyapti. Mingta odamni ish bilan ta'minlayman, issiq ovqat bilan oila bilan ta'minlayman, ishsizlar sonini kamaytiraman deb hali degan sari bizga nisbatan shunaqa munosabat bo'lyapti. Endi agar sizlar buni xolis yondashuvda bo'lsa, buni hamma ko'radigan bo'lsa, shunga qarab bizga hukumatdan iltimos qilamiz. O'zlarining yordamlarini berasiz. Yo, hozir masalan xolis qanaqa qarshilik bo'lyapti sizlarga? Faoliyatlaringizni to'liq mukammal amalga oshirishlaring uchun shu tumanda qanaqa qarshilik bo'lyapti? Kim tomonidan? Birinchi o'rinda shu bizni hudud punktiga kirishimiz juda qiyin bo'ldi. Birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda shu, ya'ni o'sha aytgan gap, aksiya jarayonida biz qaror chiqqan, ya'ni qaynoq xo'jayinlardan shartnoma qilgan va o'g'ilon tekstil klasteri yana moliyalashtirishda davom etdi. Bahodirlog'on klasteri hozirgi kunda nihoyat yaxshi. Ta'minoti zo'r qilib berdi. Yo'qligidan hech qanday muammo yo'q. Haydovchilardan ham umuman muammo bo'lmadi. Hamma shaharlargacha, oilalargacha ham yo'lda oldik. Biz bu fosko degani bilan shartnoma ham qilganimiz yo'q. Endi ular mart oyida kirib keldi, qayerdan kirib keldi? Bilmadik uni. Qayerdan kirib keldi? Kirib keldi endi. Endi yaqinda biz unda nima deydik? Damonish deydik. Ba'zi bir odamlar chiqib turib, mana 10 ish bilan ta'minlaydi, o'qiladi, buqiladi dedi Foskoni. Qani ish bilan ta'minlagani? Xonovat punktida butun atrofdan olib kelib qo'yibdi. Xonovatni mesan haqidan bitta ham qo'ygan yo'q. Umuman qo'yib, mana borib o'rganib ko'rsatgan bo'laveradi. Umuman qo'ygan yo'q. Biz Bahodirlog'onga qo'llab-quvvatlaymizda, biz paxtani shunga sotishimiz kerak. Biz Foskodan biror ko'payga olganmiz yo'q, ko'pak. Hammasini Bahodirlog'on qilib berdi, hamma yo'qdi. Ta'minotda 100% o'g'itigacha, traktorigacha ham yo'qdi, Bahodirlog'on klaster qilib berdi. Endi hozirgi kunda hayron bo'lib qoldim. Yo'lni shunday bekitib qo'yib, bilmayman endi buni. Tushunmay, umuman tushunmayapman-da. 3 oy turaydan beri shu kungacha hech kim ishongan so'z yo'q edi. Mana shu pastadan boshlangandan beri, pasta boshlangandan beri. Unga sot, unga sotdi. Ha, ular endi uyushtirilgan ular. Hali bittasi deputatman degan, u mahalla raisi. Ular hammasi uyushtirilgan. Xolasi biz ham uyushtiraveramiz, bir 50 ta 100 ta odam to'plab hozir bunday bunday deb turib. Uyushtirilgan ular hammasi. U mana hozir o'tdi o'sha xonavat punktida qani birorta mesli xalqdan olgan yo'q-ku. Olsin. Qani butun forma kiyganlar, vaydaqa nimalarni olib kelib ko'p qo'yibdi. Is kitgandan 5 kitga degan, kitga ham osmonda deyishyapti, 7-8% degan gaplar. Siz o'zingiz hali topshirmadingiz? Men hali topshirganman yo'q, sotganman yo'q. Endi terimga tushaman deyapman, harom bo'lib turibman-da, boshim qatib qoldi, to'g'ri gap. Nima qilish bilmay turibman. Chunki butun mahsulotni olganmiz.
onlayın orkan şartlamanı kıvır gelme. Şu rehberlerimiz kıvır gelme, özümüz rehberlerimiz kıvır gelme. Şimdi hazır, hazır şu günkü gelme, şu Mart ayı kırıp gelme, şu günden beri tezkarede, ındık etti, hatta yol gelmeler. Yılda başında Bahadır Lağan bile onlayın şekilde şartlama kıyamız. Onlayın bugünden iki gün, tamam, başka şartlama bu mesik gerek. Kanay bu devlet iki de şartlama buladı. Yüz kanay bu mümkün mü? Şartnamanı bekar kılındı mı hazır indi? Bekar kılıngan yok, bekar kılıngan yok. Kılınmasından durup? Sosyal satır yaptı. Başka klaster bile? Bu demokratik, umuman cemiyette, umuman yani Özbekistan'da mümkün mü? Prezidentimiz, bir mesele gireydi, muhtemelen prezidentimiz, vazifan kanasının kararı var. Her bir de velayette, halayın klaster bile firmiyen, halayın klasterge saçı mümkün. Geçirgen hasıldı, halayın klasterge saçı mümkün. Bitta viloyat hududida. Ha bizga tumandagi birinchi kelib kelgan klassiga sotilishmayapti, men hayron bo'lyapman-da. Bu men tushunmay qoldim. O'ylanib o'yimga kelmayman. Men ham bosh bola emasman, juda yaxshi siyosat tushunaman. U Sayuz davrida ham ishlaganman. Sayuz davrida ishlaganman. Sovet davlat davrida ishlaganman. Mustaqillikka mana mustaqillik deb to'g'ri gapda hammasi gapiraveradi. Mustaqillikni biz birinchilardan biri qo'llab chiqqanmiz. Agar o'sha paytda videolar bo'lsa aytsin. Mustaqillik bor-ku, O'zbekiston mustaqilligini hamma hayron qolgan. Biz birinchilardan biri qo'llab chiqqanmiz o'sha davrda ham. To'g'ri gapda. Hozir ham xudoga shukr qo'llab qolyapmiz. Undan 1 million 183 million qasim bor. Pul olgansiz undan. Pul olganmiz, yoqilg'i olganmiz. 350 kilo, 400 kilodan ampos, u amposda 1 tonnasi 10 ming. 400 kilodan 70 kilodan 28 tonna. Ampos 280 million bo'ladi. O'sha payt 10 mingni to'g'ri olgan bo'lsak ham bizda shunaqa edi. Bundan tashqari yaqin 800 kilodan oshiq nima soldik? Azotli. Seletra, machavina soldik. Hisob-kitob qildik. Ishak oldik. İşte kampaniyani bir-biri bilan adovati yo'q. Bahodirlog'onni paxta sanoat bilan. Biz bu narsaga qarash paxta sanoat bilan hal qilib o'sha qarorlarga asoslanamiz. Bir-birimizdan kelishmovchiligi, hatto ijara shartnomasi qo'yib, pulini to'lamagan, bu asossiz paxta sanoat bilan o'ynaganingiz yaxshi edi. Sabab paxta sanoat bilan Bahodir Lag'onni o'rtasida bo'layotgan narsa bu. Biz paxta sanoat bilan qilamiz, aloqani. To'g'ri. Ular bizga ulardan olib, ular bilan ijara shartnomasini bekor qilib, ular bilan bizga ijara shartnomasi ijaraga bergan. Bizni Bahodir Lag'on bilan hech qanaqangi aloqamiz yo'q, adovatimiz ham yo'q. Ularda faqat Bahodir Lag'onni ishi paxta sanoat. Mana bu yilgi sharoitda hop, Yozuvon tumanimiz 5210 gektar yerga paxta ekkanmiz. Olinadigan hosilimiz 20 ming tonna. Mana Bahodir Lag'on klasteriga rahbarlarga katta rahmat. Posko paxta tuxumachilik klasteriga katta rahmat. Ta'minot juda yaxshi bo'ldi bu yil. 2009 yil mana yangi shu Bahodir Lag'on paxta tuxumachilik klasteriga o'tgan bo'lsak, hozirlik utsener edi xolos. O'sha paytgacha. Mana endi klasterga o'tgandan keyin mana ikkala klasterning sayi harakati bilan hozir mana 40 markaziy farm yerlaridan 40 senedan hosil olyapti hozir. Xudo xolosa shu 20 ming tonlik marani biz albatta uddasidan chiqamiz. Mana bu yilgi sharoitda Posko paxta tuxumachilik klasteri tashkil bo'lguncha Bahodir Lag'on paxta tuxumachilik klasteri ta'minotni juda yaxshi qildi. Hech narsadan kanda bo'lgani yo'q. Posko ham yetib kelib, to o'ziga uni olguncha Bahodir Lag'on ta'minotni 100% qildi. Buyog'iga mana ikkalasi bir bo'lib 127 paxtachilik fermer bo'ladigan bo'lsa, hech qanday pretenziya yo'q. 100% ta'minlash. O'zaro kelishuv bo'yicha to paxtani yetishgacha bo'lgan barcha xarajatlarni Posko ta'minlash kerak. Chunki xarajatni qariyb 70%ini Bahodir Lag'on paxta tuxum klasteri ta'minladi. Ana endi o'zaro kelishuv bo'yicha bu xarajatlarni Posko berish kerak. Biz qarz bo'lganmizda, biz mahsulot oldik undan. O bo'lgandan keyin keyingi o'z faoliyatini davom ettirib ketishi shart. Yangi mavsumdan o'sha yangi bu xarajatni albatta qoplash kerak-ku, u sarf bo'ldi. Bu yil rahmat mana boshlig'imizga 20 ta fermer Turkiyada masalan dam olib keldik. Men shaxsan o'zim 20 yildan beri chetga chiqqanim yo'q. Bor gap, shu davlat, mana qayerga borgansiz oxirgi marta?
İş at yapmak 20 yılda bir hiç haber yok. Hiç haber yok. Fakat şu 1996 yılı Avustralya'ya bağlıydım. Malaka Oşarış'a bağlıydım. 1996 yılı Avustralya'ya bağlıydım. Şınak'a geldim. 5 ay. Ondan beri çetke çıkmıyor. Çıkan yok. Kimde taşabbüsü yendi bu? Bu yendi Bahadır Loğan Pakla Tukumacı Kasa'nın rehberi. Mümlaka'nın say hareketi bulan bağlıydı geldik. Rahmet. Ne işte oradan bağlıydı? 20 yılda. Tumandan 20 metre fermiyeler borup aksakallar devam geldi. Şu bora bana işi rozu çıkılı op geldi. Bültüren planlarımız tolup taştı. Şu Bahadır Loğan'da işlegen klasları da. Uşabilen şart nomad suyuşan da işlegen. Doğum planlarımız, pakta planlarımız tolup taşken. Şimdi bilem uşanda işlendi. İşlendi ahırga kegende cidce bilmem Kore'ye geldim. Posko, Moskova değişti. Poskonu bitti, bro körgen yok. Ne makul yapsan da kegen yok. Bana paktaki, ettege paktaki çıkamız. Töreketleri terdirip, uğrup, çıralı kılıp, yol kılı yapız. Bronta Poskodan adam gelip, harmiyeler degen cahı yok. Bültür pakta mahalde şu Bahadırlığan, kaptalik kılıp, op gelip, produktalarını göğüşe geçe. Bana nacanlı mesamız vardı, o boşap gittik. Hem yokunu kıbirgen. Şimdi bugünge gelip pakta pişkandan ki gün muna kılıp uzları talaş talaş kılı yaptı. Şimdi talaşı mı bakıladı? Uşa Bahadırlığa bir çıralı işleyatı oldu. Hem yolu ortakı bulan buldu. Bana bir drenajlarda kuru aldık. Betlerge su opkeliş kıyın idi. Uşa Farhana kanalından ben o Karatepe köprüyü boru. Anşet'ten, Nasos'tan bana ona kası kışlağı içimle aylanıp gelip uşa yarın kanaltaya geldi. Hıdoğa şükür 2 yıldan beri bronza fermer bette bulup eplu op gelermegen. Fermer umman taşa organ. Yerlerde strukturası izden çıkıp getgen idi. 2 yıldan beri hard normallama. Bitte yengil maşinası bu arada şu bolanı. Bitte spark idi. Bana hazır bu traktör. O nette turuptu. Yangı oldu. 300'ü hançaya mı oldu? Yana 2'te persepimiz, 3'te traktörümüz var. Uzumuzu kopla yapız. Uğut'tan hem tomondan Bahadır Loğan yordam verdi. Bir Uğut'ka kıynalgan joyumuz yok. Suga kıynalgan joyumuz yok. Yani şular bugünden beri hasıldarlığım açtı. Bana hasıldığım körüptür şular. Kuzayın körüptür şular. Ben bette Özkan Ot Punkit'imizde yangi teknik, her kıl yangi teknikler gelişti boşlagende. Yani ben uzun boylap ben ki prezidentimiz tamamen yangi teknikler ajratılıp çıtarsam bunu Bahadır Loğan diye bir şey. Klaster, apke gene kem bulardı. Şimdi mette bir center'da oturamız. Kegen üçe ben 2019 yılda Yazıyon Tümanımız Respublika'da birinci de oldu. Üçe yılı. Vilayetimizden birinci de oldu. Şu klaster'da hizmeti bilen, işte de köşetken faaliyeti bilen. Bu gene kendi indi, ben az oylasam. Şimdi şunda bizim ben o ziyaretgahı aldı tamamında. Katta köprük sadece düşüp getip bir yıl üçe sadece tosu yatken şunda vilayet hakimimizden teklif kıldı, gelip gördü. Huda halese kılarımız bunu yengeliğimiz dedi. Şunda Respublika'da birinci tur geldiği için prezidentimiz tamamına 6,5 milyar mükafat pulu verilgenken şu ben içtimai tarmoqlar bu nimalar rivojlantirishga. Şunda ben şu sadece düşüp getken köprükimizge şu 6,5 milyardan 300 milyon ajratilgan mashatga. Şu 300 milyon bilan hozir ko'rgan bo'lsalaring, men ichkariga kiryotib, ash ko'prik bitilgan o'shanda viloyat hokimimiz G'aniyev boshchiligida bo'lgan. Endi kecha bo'lgan voqeada men haj safarida edim. O'shanda men qatnasha olmadim, men ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim. Endi bitta narsaki, men o'sha yerdagi holatni ko'rib gapiryapman. Hammamiz Xudodan qo'rqishimiz kerak. Ertaga hammamiz Xudoning oldiga boramiz. Hattaki holatda endi bu Bahodir aka hamma yo'lda qilib qo'ygan ekan zavodga narsalarni qilib, hatto mana Yazon tuman hokimini o'rinbosari borib, o'sha narsalarni ko'rgan ekan hamda o'sha zavodga tayyorlab qo'yganligi, nimali qurilish anjomlarini qiladi-ku, materiallarni ham yo'lda qilgan ekan, borib ko'rgan ekan, boshlaymiz degan ekan. Zavod qurilishida. Zavodda, zavod qurilishiga ham yo'lda tayyorgarlik ko'rgan ekan. Men mana shu yerda ko'ryapman-ki, agar hokim qaror chiqarib berganda men boshlayerdim deyapti. Bu xat bilan men Ben hakimimiz aytibdi, ben haç çıkardım 3-4 metre sizge boşlamaydınız ki şu gün geçe deyapti.
bu adam ne yaptı? Karar çıkarıp vergenizde boşluyordum de yaptı. Karar bana kalemem de yaptı. Yani bu adam diyeyim ki yaptı doğru. Yani aksakallar kurmadiyiz diye. Yani aksakallar et yaptı. Kurmadiyin ki, şüphet geçe kurmadiyin ki. Yani de batın yok alsan de yaptı. Karız kalemem de yaptı de yaptı. Yani de köremiz karız kaladım, özbek kaladım. Körü var oramız da. Ben de benim şu fikrim. Yani yine bir tane dersi ki, yani ben halet körü yapayım, benim köp iş gördüm şu yaş geçe, Allah'a şükür. O adam yanı yaptı, küyü yaptı, kılı yap ben de yaptı. Yani ne mekı veriyor, pandemiler de yordun, kılı mekı koydun de yaptı. Mekı gen eksanında huda bilsin de yaptı. Ben bunları da aşkar kımayım ben de yaptı. Yanıp küyü yaptı, şimdi internette şimdi görünüp durup işte. Yani de bette ben uzun fikrim, imkan bir iş gerek idi. Hop kılasamız ama o da. Hakim baba, bu mesela karar çıkartır verelik. Karar çıkartır verin şu adam ki, hani başlasın ki. Buraya müddet verelik. Hem benim iş kalsa iki ayda, üç ayda müddet verelim. Üç ay müddet verelik hani. Kısınçı deyip şu adamın sınav tarikasından bir iş gerekiyordu. Benim fikrim şu, hem de Özbekistan fukarası, gapırış hukuki ege, kim bu işine katli nezler. Hem de ben de biz, ne mi bu sayem şu halkımızda işçi oranlar, yer açış gereği, benim bizi kışlarda kanca ayollar madikörge çıkarıyor. Triket aşı kılış gereği ayollarla işlep çıkarış, maşitte. Mingte oranlı iş konakı bir sayem, şu mingte ayolda orkası, beş adam bolası olsa, beş mingte adam konu duyuyordu. Yani şunu alıp çıraylı kılıp düşündürüp barış gereği gidi. Kıskaca bizim korkunamız hakkında bir malumat veriyorsam size. Biz korkunamız 1996 yılında teşkil topken 100% çetel korkunası sorunlar. Yani Koreya Respublikası. Harici korkunası sorunlar. Çetel eksil bulardı. Eksil bulup başlandı ya. Çetel üniversiteler. Muhtaran prezidentimizi, kararları, armaları şu derece doğru bugün etti. Bu Çetelik üniversiteler Özbekistan'ın can kılıç boyunca bir katol yeniliğinden, kulayliğinden yaratılıyor. Şu boyunca bu korkunu teşkil topken 96. yıldan beri o faaliyetini yürütükleri yaptı. Hazır gün geçe, nokta muamma bu mu? Bu bizim korkunumuz hakimiyet, rehberiyet bile çıkanakendi muamma bu mu ortalardı. Yani hakimiyet taşırılar boyunca hiç kanakan muammalar hiç yapkiliyor. Hozirda korxonamizda 4000 dan oshiq odam ishlaydi. Jami 4 ta bizni filialimiz desak bo'ladi, 3 ta Farg'ona viloyati, 1 ta Buxoro viloyatida joylashgan. Endi hozir sizlarga aytganimdek, yuridik yo'llar bilan albatta ishlab olib borilgan, ya'ni adashmasam mart oyida savolimiz chiqqan bo'lsa, mart oyidan beri shu kungacha sizlarda kontrolda bo'lib kelgan bu jarayon. Şu yönelik boyunca, yani yürüdük yönelik boyunca hatta farklı sanatı bizi Toshkent'e çakırıp ben o zaman katlaşken ben şu yığılışta video siyok yapılıp o şekilde iki tamamını yaraştır. Yani o kadın doğan farklı dokunmatçılık klasında post konteynerçilik hatta şu tekstildi ortasında yiyin münasalarlarını halkı için çakırdı. Bunlar da. Nizal münasalı bu yani? Nizal, yani nizal bu yani. Unda endi hozir ular aytishi bo'yicha birinchidan post international'da o'zi zo'ravonlarga kirib olgan degan. Lekin biz qo'limizda ba'zi mahbusni qaror. Ikkinchidan biz aynan Yozyovon tumanida yana xuddi shu Bahodir Dovonga o'zimiz shaxsiy adovatimiz tufayli kelganimiz yo'q tumanga. Vazirlar mahkamasi Yozyovon tumaniga 5210 gektarlik paxta to'g'imachi klaster faoliyatini boshlasin degan qarordan keyin biz kelganmiz. Aynen bu muhtemelen yani, bu kadar doğumda bizim şahsi husumatımız yok. Yani biz bazen mahkemeye sakın çıkardığımız bizi bu şekilde bir şeyler yapıyoruz. Yani, bazen mahkemeye tamamen bize klasörün makamı verirken 2021 yıl Muhtemelen Prezidentimiz Şavukat Nurhanovich Mirziyoyev Koreya Respublikası seferleri çağırdı. Köprüler şartnamalı imzalandı. Şu şartnamalı imzalandığı joyda bizi Posko International Textil korxonasiga, mana O'zbekiston Respublikasidan 10000 gektar paxta to'g'imachilik klasterini tashkil etish bo'yicha shartnoma kelingan. Shu bo'yicha biz o'zimizni arizalarimizni berganmiz paxta to'g'imachilik klasterining faoliyatini boshlash uchun. Biz misol uchun o'shanga keyin bu Vazirlar Mahkamasi tomonidan bizga yozma tumanida paxta to'g'imachilik klaster faoliyatini boshlashga ruxsat berilgan. Biz aynan Yozyovon tumanini yo'q Furqat tumanini boshqarib bersam degan narsani aytmaganmiz. Bu rahbariyat, ya'ni vazirlik tomonidan tasdiqlangan shartnoma bo'yicha chiqqan. Buni hozir sizga olib chiqishadimi, men ko'rsataman.
İkinci masala, punkt masalası keledigan bo'lsak, punkt masalası Quva paxta tozalash zavodini balansi turadi bu. Bizdagi ma'lumotlar bo'yicha, Bahodirlon tekstil bet bilan ijara shartnoma qilib, ya'ni 5 yil muddatda bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan kelishuv amalga oshirilgan. Sotib olish bo'yicha, lekin hatto sotib olish bo'yicha bir so'm pul o'tkazilmagan, hatto ijara shartnomasi shu kunga tishlab kelgan. Ya'ni 100% ma'lumotingiz bormi o'sha pul o'tkazilmaganligi to'g'risida? U men videoda ko'rdim, 6.5 milliard pul o'tkazilgan. Grafikda berilgan, o'sha grafik bo'yicha pul o'tkazilgan. Endi bu ma'lumotlar anig'ini Quva paxta tozalash zavodidan olsa bo'ladi. Ya'ni biz ular aytgan bo'yicha masalan gapiryapmiz. Yo'q, endi men aytmoqchimanki, shu narsaga faktmi siz aytayotgan gapmoqchiman? Faktni so'rib o'tkazmagan deganingizga. Faktda endi Quva paxta tozalash zavodi olasiz. Demak, ular beradi. Ular beradi. Shu asosida yaqinda 477-chi yil adashmasam qaror chiqqan, ya'ni o'sha paxta qabul qilish va saqlash punktlari bo'yicha bunda o'sha Bahodirlog'on deb berilgan paxta punkti Postgo International deb o'zgartirilsin degan Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlangan. Ya'ni o'sha qarordan keyin bu punkt bizga berildi, ijara shartnoma qildik hozir. Ya'ni o'sha obyektlarni sotib olish bo'yicha. Sotib olish bo'yicha. Bizdan xuddi shunaqa hozirda ijara shartnomamiz bor. Undan hozir chiqib sizga ko'rsataman. Yana biz hozir 5 yilga bo'lib-bo'lib to'lash maqsad bilan bu yerda Xonobod va Qoratepa paxta saqlash punktlarini oshkoza shartnomalarimiz tuzish bo'yicha sotib olish bo'yicha Xonobod va Qoratepa paxta saqlash punkti va paxta tozalash zavodiga qarashli. Ya'ni biz ular bilan ijara shartnoma tuzdik, ya'ni ular Bahodirlog'on tekstildan punktni olib qabul qilib o'zlarini dalolatnomalarini tuzib keyin bizga berishar kerak bu ham. Endi buni nazoratini Davlat aktivlari agentligiga yuklatilgan. Endi ular shu jarayon shunda ketyapti, ularni olib turib sirasi bizga yo'l beradi chaqir, ya'ni bizni nomimizni o'tkazish maqsadida bizni ham chaqirtirishdi. Shu joyda biz kelganmiz, lekin bu mozorlar aslida Quva paxta tozalash zavodi bilan Bahodirlog'on o'rtasidagi hal bo'lgan narsa. Ular funksiya o'zi balansa qadar olib turib, keyin bizga berishdi. Bu siz ko'rgan joyda o'sha joyda zarurat ketgan. Ya'ni aynan ikkita klassa o'rtasidagi bitta mojaro bo'lgan yo'q. O'sha mojaro bo'lgan yo'q, lekin mazmun shunga boryapti. Bu Bahodirlog'on fermerlarni, ya'ni Yozyovon tumanidagi jami 156 fermer bo'lsa, jami shu fermer xo'jaliklarining o'rtasidagi munosabatlari bo'lgan. Ya'ni bu narsa pul ko'rinishida bo'lgan, degan mahsulot ko'rinishida ham bo'lgan. Mahsulot ko'rinish degani ham pul ko'rinishiga o'tkazib, bizda hozir aksiyaga javobgarlik bo'lgan. Aksiyaga bo'yicha bizga jami tasdiqlangan aksiyalarning 120 tasini taqdim etishgan. 81 milliard so'mdan bo'lgan. 120 tadan bizda 118 ta fermer xo'jaligi shartnoma qilgan bo'lgan. Ya'ni 6 ta fermer xo'jaligi shartnoma qilmagan bo'lgan, uning 3 tasi o'sha tasdiqlangan aksiyaga ijara bo'lgan. O'sha 3ta fermer xo'jaligini shartimiz bo'ligini hisoblab, biz 118 ta xo'jalikka jami 77 million summasini o'tkazamiz. Demak, sizning hisobingiz bo'yicha to'liq o'tkazilgan. Yo'q, bizning hisobimizda to'liq o'tkazilmagan, aytayapman, ya'ni 6 ta fermer xo'jaligi shartnoma tuzmaganmiz. Undan tashqari aksiyalar tasdiqlangan fermer xo'jaliklari bor. Ha, ular bilan shartnomasi hali bekor bo'lmaydi-da, hali. U Bahodirlog'on tekstil bilan shartnomasi bekor bo'lganmi? Yo'q, bekor bo'lmagan bor. Biz bilan shartnoma qilganlari bor. Aksiyalar, ya'ni ikkilar o'rtasidagi pul munosabatlari. Yo'q, tasdiqlanmagan bor. Keyin sizga aksiyalarga ta'lim qiladi-da, to'g'rimi? Chunki munosabatga kirishgandan keyin, keyin bilan shartnomasi bor bo'lgan. Oldi berdim bor uni tashkilot bilan turib, haqqi qarzi bo'yicha aksiyalarni ta'lim qiladi. Shuni so'rayapti. Ha, shartnomasi bor bo'lgan. Endi u aytayotgan turgan, masalan, men videoda ko'rganim 135 milliard so'mlik biz nima berganmiz. Degan fikrlar bo'lyapti. Ha, xuddi shu 135 milliard aksiyaga bo'yicha Murod Fotimov ishi o'tkazgan. Ya'ni o'sha 135 milliard so'mmani, ya'ni jami 10 kishilik guruh tuzgan Murod Fotimov o'zlari tashabbuslari bilan ular shu 135 milliard haqiqatdan ham sarflanganmi yo'qmi degan narsani o'rganish bo'yicha ishlar olib borildi. Birinchi dastlabki aksiyaga ta'lim qilgandan keyin ham
yana bular moliyalashtirish davom etgan. Undan keyin yana biz aksiyalarimizga o'zgarish kiritilgan. Ya'ni dastlab aksiyalardan olganimizdan keyin yana o'sha tegishli hujjatlarga moliyalashtirilgan, keyin bizga aksiyalar yana o'zgarish qilib, shu munosabat bilan bu summani to'lash kechikyapti. Hozir ayni sabab shu xil. Hozir endi u klassiga chiqqan to'g'risidagi qaror, ularni sarflagan pullarni to'lab berish masalasi, demak, bu bo'yicha hech qanaqa ikkala klassi tomonidan ham e'tiroz yo'q. Agar qonuniy asoslansa, qonuniy asoslar tomonidan ularga xarajatlar qonuniy asoslansa, fermer xo'jaligi shunaqani tasdiqlasa, biz hech qanaqa muammosi bo'lmaydi deb o'ylayman. Ya'ni hukumat qaror bilan shu faoliyatimizni boshlayapti. Hukumatimiz bor edi, shu yerda o'tiribdi. Endi bu boshqa ko'chadagi muammolarga asoslanib kelayotgan bo'lsa, ya'ni biz hukumat olib kelib qo'ygan turibmiz bu yerda. O'zimizdan o'zimiz reverli yo'li bilan kelyapmiz. Tushunarli. Mana xuddi o'sha bo'yicha ijarasini tuzganmiz. Ya'ni bular vallohi biz ijarasini shartnoma tuzmasimizda turib bizni kirgizishmadi bu yerga. Lekin biz ijara shartnomamizni tuzgan bo'lsa ham, ikkita klassning o'rtasidagi muammo chiqmasin deb bular chiqarib yubormasdan aslida ijara shartnoma bizga o'tdimi? Demak, biz bu yerga ega qilishimiz kerak. Biz shunaqa muammo chiqmasin, bitta odam qo'yishga. Masalan, bir kun olib chiqib ketdik hozir, aloqa xat berib turib, bir kun olib chiqib ketsak, taqdirda shunaqa bo'ladi. Ya'ni biz bir kun muhlat berishimiz kerak, shunaqa olib chiqib ketish kerak. Biz nima qilmayapmiz? Ya'ni ikkita klass o'rtasida muammo chiqmasin deb iloji boricha kelishishga harakat qilyapmiz. Men hozir bermoqchi bo'lgan savolim shunday ediki, biz punktga kirgizmadi degan gapingizga asosan. Shartnomani, ijara shartnomani yaqinda tuzib, to'g'rimi? Zavodi bilan ijara shartnomasi yaqinda tuzilgan. Nima sababdan yilning boshida o'sha qaror chiqqandan keyin tuzilmadi ular bilan? Nima muammo bo'ldi shartnoma tuzishda? Siz aytgan diplomatik yo'l bilan hal qilishga urinib kutdik, bugacha hal bo'lmadi. Keyin biz shartnoma shu paytgacha cho'zilib keldi. U zavodda edimi endi klasterda edimi? Kimda? Endi buni kimni aybligini quvoq atasozlar zavodda izoh beradi. Demak, sizlarga u shartnoma bermagan. Shartnoma bermagan deganmi? Shartnoma tuzish shu paytgacha tuzilmagan deyapman. Shartnoma bermagan nima? Shartnoma tuzilmagan. Ya'ni shartnoma tuzilgandan keyin ham bir necha kun muddat o'tgandan keyin tuzildi. Men Yozyovon tumanidagi Far Azam Akmal fermer xo'jaligini boshlig'iman. Akmaljon Azimovman. Xo'p. Mana o'tgan yildan boshlab mana biz fermer xo'jaligini tashkil qilgan bo'lsak, bir yil Bahodir Lag'on nimasiga, klasteriga paxtalarni topshirdik shartnoma asosida. Hammalar shartnomalarni bajarib, barcha nimalarimizni oldik. Nima deydi? Pullarimizni oldik, boshqani oldik. Endi ikkinchi bu yil ham shunday shartnoma bo'ldi. Bu yilning boshidan boshlab ana shartnomalarni bajarib Bahodir Lag'on klasteri bizga shu yanvar boringki dekabr oyidan boshlab hamma narsalarni ta'minotini yerda haydovidan boshlab traktorlarni berib, salarkasini o'z vaqtida berib, polnisni bizni ta'minotimizni bo'yniga olib, hozirgacha paxta pishguncha hamma ta'minotni qilib berdi. Hatto zaharlarni, mana shu nima deydi, dorilarni hammasini berdi bizga. Mana paxta pishdi. Ular bilan ham shartnoma qildik. Endi ular bilan ham yana Koskom bilan ham yana shartnoma qilishga to'g'ri keldi. Endi turibmiz biz. Endi nima deydi, hayronmiz-da endi.